Assalomu alaykum, hurmatli shaxmat muxlislari. Bugun bizda intervyu berishga xalqaro grossmeysterimiz O'zbekiston xalqini faxrlaridan biri Yakubbayev Nodirbek. Xush kelibsiz, Yakubbayev Nodirbek. Assalomu alaykum. Birinchi savol, nega maskada? Biroz mazam bo'lmadi, o'shaning uchun hozir 1-2 kun, balki 2-3 kun profilaktika maqsadida maskada o'ynayapman. Maskada o'ynash judayam qulay deb bo'lmaydi. Baribir kislorod unchalik yaxshi yetib bormaydi miyaga. Lekin baribir raqibimni, o'sha boshqa odamlarni o'sha kasal qilib qo'ymaslik uchun, yuqtirib qo'ymaslik uchun o'shaning uchun majbur bo'lyapman maskada o'ynashga. Odatda shunday holatlar bo'lsa, ko'pchilik aytishadi, kasal bo'lib qolmasligi uchun maska taqyapman, Nodirbek esa boshqalarga yuqmasligi uchun. Da, rahmat buni uchun. Xo'p, musobaqaga tayyorgarlik jarayoni haqida. Aynan mana shu musobaqa qanday bo'ldi? Yangi debyut sistemalari ko'rib chiqdingizmi? Qandaqa yoki biroq o'zgarishlar bo'ldimi? O'zi umuman musobaqalarga tayyorlanganda aynan bitta musobaqaniga tayyorlanmayman. Umumiy ko'raman, debyut ko'rsam ham, shug'ullansam ham. Ya'ni o'sha ko'rgan debyut variantlarimni bu super turnirda ham ishlataman yoki bo'lmasam misol uchun reyting jihatdan sal pastroq shaxmatchilar bilan o'ynasam ham, 2300-2400 reytingli shaxmatchilar bilan o'ynasam ham baribir ishlataman shu o'sha debyut variantlarni. Aynan o'sha bu kuchlilarga qarshi, bu kuchsizlarga qarshi deb ko'rmayman, umumiy ko'raman. Umumiy bir xil. Hamma. Mana bu musobaqada kimlar qatnashi oldindan ma'lum edi-da. Ularga qandaydir individualni yondash bo'ldimi? Mana bu bunday o'ynar ekan, bunga qarshi mana buni ozgina ko'rib chiqish yoki shunga o'xshagan. To'g'risini aytsam, uncha vaqtdan bo'lmadi, chunki ketma-ket musobaqalarda o'ynayapman. Bu 5-chi musobaqam, ketma-ket o'ynayotgan 5-chi musobaqam. Oldingi musobaqalarda musobaqa payti boshqa musobaqaga, boshqa o'yinga tayyorlanib bo'lmaydi, shuning uchun o'sha vaqtdan bo'lmadi o'sha raqiblarga tayyorlanishga. Lekin o'sha aytganimdek, hammaga bir xil tayyorlanaman, umumiy repertuar qo'yaman. Shuning uchun oldindan bilgandim, lekin baribir kimgadir haligi maxsus tayyorgarlik ko'rmadim. Maxsus tayyorgarlik bo'lmadi. Ko'p holatlarda efirlarimizda o'yinlarni kuzatib ko'rib borar ekanmiz, muxlislardan bir savol ko'p takrorlandi oxirgi payt, shu muxlislar nomidan beraman. Qatar Masters'da ajoyib g'alabadan keyin Nodirbekni o'yini biroz pasayganday deb savol berishadi. Nimadir bo'lyaptimi yo qandaydir bir formada oxirgi musobaqalar biroz reyting yo'qotish bo'ldi, formada biroz pasayish bo'ldimi yoki kasallikmi, nima sabab bo'lib reyting ozgina yo'qotildi? Psixologik va o'sha sog'lik taraflama muammolar bo'ldi, shuning uchun o'zim optimal formada o'ynolmadim hech qaysi turnirda. O'sha har doim ba'zi misol uchun yutuq vaziyatni yutolmasdan chiqqandan keyin keyingi o'yinni ham bosim bilan yutishim kerak degan narsa bilan katta bosim bilan o'ynadim va undan tashqari o'sha shamollab qoldim. Ham sog'lik ham psixologik jihatdan oson bo'lmadi. Aeroflotda yaxshi qatnashgandim, shundan keyingi musobaqalar uncha yaxshi bo'lmadi, chunki qanaqadir bosim ostida bo'lib qoldim. Bosim ostida degan o'zimga o'zim o'sha judayam katta talab qo'yib yubordim, har bitta o'yinni yutish talabi. Shuning uchun bu mani yaxshi shaxmat o'ynashimga, yaxshi
optimal formada optimal shaxmat o'yinini o'ynashimga to'sqinlik qildi. Harakat qilaman keyingi turnirlarda yaxshi qatnashib, shu musobaqada ham yaxshi qatnashib reytingimni qaytarishni. Olimpiadagacha xudo xohlasa shu yo'qotgan reytingimni qaytarish harakat qilaman va Olimpiadada qo'ldan kelgancha optimal o'zimni eng yaxshi o'yinimni ko'rsatishga harakat qilaman. Nasib bo'lsa. Ana endi keyingi savol mana 2022 yil terma jamoa tarkibida Olimpiada chempioni bo'ldingiz Nodirbek. 2024 yil xuddi shu natijani takrorlashga kuchimiz yetadimi? Raqiblar bizni ko'proq xavfsirab o'ynaydi. Mana shu joyida qanday bo'ladi prognoz? Birinchi navbatda o'sha 2022 yil 2 yil oldingi atmosferani yarata olish kerak. Jamoaviy komandniy duh deydi. Komandniy duhni ham keyin o'shandagi atmosferani qaytarish kerak. Albatta imkoniyatimiz bor. Bizda eng kuchli shaxmatchilardan, dunyoning eng kuchli shaxmatchilaridan biri Nodirbek Abdusattorov bor. Javohir Sindorov ham ancha iqtidorli. Bemalol o'ynab bera oladi 2700, 2800 shaxmatchilar bilan. Mana Shamsiddinni ko'rdingiz, Sharjada 2700 shaxmatchilarni ketma-ket yutib tashladi. Men ham endi harakat qilaman qo'limdan kelgancha o'sha 2 yil oldingi natijamni yana takrorlashga. Undan ham 2022 yil Olimpiadada bronza olgandim o'zimni taxtamda. Endi harakat qilaman o'zimni taxtamda birinchi o'rin o'sha oltin medalni qo'lga kiritishga. Bundan keyin qaysi musobaqada nasib reja? Hozircha dam olish bundan keyin chunki ketma-ket musobaqalar bo'lib qoldi. Keyingisi balkim iyul oyida Qosimjonov kubogini o'tkazishni rejalashtirishyapti. Balkim keyingi musobaqa ham shu bo'lar. Lekin o'sha sal dam olib, keyin yana ishlashda davom etamiz. Oldimizda hali bundan keyin Astanada bo'lib o'tadigan o'sha Rapid va Blitz bo'yicha jamoaviy jahon chempionati bo'ladi. Unda ham qatnashish niyatimiz bor o'zimiz jamoa bilan. Ishlashda davom etamiz. Musobaqalar hozircha o'sha bir ikkita musobaqalar bor, lekin hali yaqin orada musobaqalar rejalashtirmayapman. Yaxshi, rahmat. Musobaqada omad. Biz bilan xalqaro grossmeyster Nodirbek Yakubayev bo'ldi. Rahmat.